Mening yaqin do'stim Muzaffar 3 yil oldin tashlab ketilgan uy haqida aytib berdi. Bu uy anchadan beri yolg'iz, hech kim yashamaydigan joy ekan. Bu uy hatto gazetalarda ham nashr qilingan ekan. Men Muzaffarga qaradim. Yo'q, do'stim, biz bu ishlarga qo'l ura olmaymiz. Do'stim, u yerda ajoyib bir chiroyli qiz yashar ekan. Biz do'stim bilan u yerga borishga qaror qildik, hamda bordik. Fonarlarni yoqib, asta-sekinlik bilan ichkariga kirdik. Ichkarida dahshatli rasmlar qon bilan chizilgan edi. Juda ham qo'rqinchli holat. Shu payt atrofdan qandaydir ovozlar eshitila boshladi. Men fonarni u tomonga yoqdim. Qandaydir kalitning shiqiragan ovozi eshitilar edi. U xonaga kirishga qaror qildim. Kirdim. U yer qandaydir oshxona ekan. Nariroqqa borganimda stol ustida hamma yoq tuzalgan ekan. Dahshat. 6 ta tarelkada inson chanoqlari. Bu holatdan qo'rqib tashqariga yugurdim. Hamda bu holatni Muzaffarga aytib berdim. Muzaffar, do'stim, qo'rqma. Bu qandaydir odamlar tomonidan o'ylangan narsa xolos. Yur, undan ko'ra ikkinchi etajga chiqamiz dedi. Biz Muzaffar ikkalamiz fonarlarni yoqib, ikkinchi etajga yo'l oldik. Yuqoriga ham ko'tarildik. Dahshat. Bu qanday manzara axir? Juda ham qo'rqinchli rasmlar devorda osilib turar edi. Juda ham dahshatli. Biz ikkiga bo'linib, ikkita alohida xonaga kirishga qaror qildik. Men bir xonaga yo'l oldim. Dahshat, nima bu? Qandaydir maxluqlar bir bazm uyushtirayotgandek edi. La'nati, nima bu? Dahshat. U menga qarab qichqira boshladi. Yo'q, yo'q, yo'q. Tashqariga qarab yugurdim. Shu payt Muzaffarning ovozi eshitildi. Yordam, yordam. Uning ovozi xonadan kelardi. Men xonaga qarab yugurdim. Xonaning eshigi qulf edi. Muzaffar, Muzaffar, qayerdasan? Eshikni och, eshikni och. Muzaffar, eshikni och. Ichkarida qandaydir Muzaffarga maxluq tashlanar edi. U chinqirar edi. Tarelkalar singan ovozlar eshitildi. Men eshikni bor kuchim bilan turtirdim, ammo ochilmas edi. Eshikni ochish uchun har balo qilib ko'rdim, ammo eshik baribir ochilmadi. Ichkarida Muzaffar, Bilol, yordam, Bilol, yordam deb yordamga chaqirar edi. Eshik ochilmaganidan so'ng militsiya xodimlariga qo'ng'iroq qildim. Ularga bo'lgan voqeani aytdim. Ular tezda yetib kelishdi. So'ngra ichkariga kirishdi. Men hammasini aytib berdim. Shu payt Muzaffarga qandaydir duo qilishdimi bilmadim. Biz eshikni buzib kirdik. Ne ko'z bilan ko'raylikki, Muzaffarni xuddi taomni tuzashgandek stol ustiga, atrofiga tarelkalarda qandaydir suyuqliklar qo'yib, tepasiga 2 ta sham yoqib, uni stolga yotqizib qo'yishgan edi. Uning oldiga bordik. U qandaydir biz tushunmagan tilda duomi bir nimalar o'qir edi, xuddi alaqsirayotgan odamdek. Uning ahvoli juda ham g'alat edi. U duoni o'qib bo'lib, qo'liga pichoqni oldi. Hamda o'ziga sanchmoqchi bo'ldi. Militsiya xodimlaridan biri uning qo'lini ushlab qoldi. U militsiya xodimini turtib, unga tahdid qilib, "Tinch qo'y meni, tinch qo'y", deya ularga baqirardi. Militsiya xodimi uni ushlab, qo'llarini bog'lab, uni shifoxonaga jo'natdi. Uning ahvoli juda ham og'ir edi. Muzaffar kasalxonada bir necha kun yotganidan so'ng uning oldiga ko'rgani bordim. "Do'stim, ahvoling yaxshimi?" U menga ajoyib kayfiyatda, "Mening ajoyib oilam bor edi. Senlar mening oilamdan olib kelding. Ular juda ham ajoyib oila edi. Juda ham ajoyib oila edi, do'stim. Meni senlar u yerdan ajratib olishding", deya g'amgin holatga o'tdi. "Do'stim Bilol, tushunyapsanmi? Men hattoki ular uchun jonimni fido qilgan edim. Senlar buni qayerdan ham tushunarding, do'stim?" Uni bu so'zlaridan juda ham hayratda edim. "Bilol, sen nima qilib qo'yganingni o'zing ham bilmaysan. Tushunyapsanmi, Bilol, sen bilmaysan." Shu payt oldidagi apparat ham birdaniga ishdan chiqdi. Muzaffarning ko'zidan qon oqar edi. "Dahshat, nimalar bo'lyapti unga? Hayronman.
U menga qaradi, so'ngra gapira boshladi. Do'stim, Bilol, o'sha kuni senlar meni olib kelmaganingda men hozir oilamning oldida bo'lar edim. Tushunyapsanmi, Bilol? Oilamning oldida bo'lar edim deya meni yaqamga osildi. Bilol deya menga baqira boshladi. Shu payt doktorlar kelib uni ushladi hamda tinchlantiruvchi ukol qildi. Men nimalar bo'layotganiga tushunmas edim. U maxluqlar do'stimga nima qildi? Qanday qilib u oilam deyapti? U yer qanday uning oilasi bo'lishi mumkin? Hayronman. Shu payt telefonim jiringladi. Go'shakni ko'tardim, shifoxonadan ekan. Do'stingizni ruhiy kasalxonaga yotqizamiz. Dahshat. Do'stimga o'sha uyda nimadir bo'ldi. Do'stim ruhiy kasalxonada yotar edi. U aqldan ozdi. U qandaydir dahshatli, qo'rqinchli maxluqlarning rasmini chizib, "Bu meni oilam, oilamga yetisha olmadim" deb aqldan ozgan edi. Men to'g'risini aytsam, bu judolikka, bunday holatga aslo chidolmadim. Bu qishloqdan, umuman bu yerlardan ketishga qaror qildim. Kanalimga obuna bo'ling. Sizlar uchun yana ham ajoyib qo'rqinchli animatsion hikoyalarni chiqarishda davom etamiz. Bir kishi juda ham baliq ovlashga qiziqar edi, ammo uning aslo omadi kelmas edi. Unga umuman baliq chiqmasdi. Kunlarning birida u baliq tutib o'tirgan edi. Birdaniga uning qarmog'ining pokagini baliq torta boshladi. Bir marta tortdi, ikki marta tortdi. U juda ham xursand bo'lib ketdi. Qarmog'ini tortdi. Qarmog'ida turgan baliq birozgina qo'rqinchliroq edi. Ko'rimsizroq edi. Xullas, u shunisiga ham rozi bo'ldi. Baliqni qo'liga oldi. Qo'lida turar ekan baliq suv suv deganday og'zini ochib qo'yardi. Ko'zini u yoq bu yoqqa alanglatardi. Biroz g'alatiroq baliq edi. U kishi baliqni xaltasiga soldi hamda yana baliq tutishga o'tirdi. Ammo bundan boshqa birorta ham baliq tutmadi. Hamda u baliqni olib uyiga otlandi. Uyiga ham yetib bordi. Baliqni skorovodkaga solib pishira boshladi. Baliqdan qandaydir badbo'y hid keldi. Ammo boshqa iloji yo'q edi. U baliqni olib yedi. Ammo ta'mi negadir shirin edi hidiga qaraganda. Oxirgi bo'lakni yedida qorni to'yganini his qildi. Hamda u uxlagani yotdi. Soat 2 lar atrofi. U uyg'onib ketdi. U juda ham chanqar edi. U kishi o'rnidan turdida hamda oshxona tarafga qarab yura boshladi. Hamda oshxonaga bordi. Oshxonadan bir stakan suvni ichdi. Ammo negadir uning chanqog'i qolmas edi. U yana jo'mrakdan suv oldi. Uni ham ichdi. Ammo uning chanqog'i aslo qolmas edi. Negaligini o'zi ham bilmasdi. Ovqatga tuzni ko'proq qo'shdimmi deya u laganni oldi hamda suv to'ldira boshladi. Dahshat, u laganni olib suvni barchasini ichib tashladi. Shunchalik ko'p suvga ham uning chanqog'i qolmadi. U suv, suv deya ingray boshladi. Hamda u vannaxona tomonga yo'l oldi. U vannaning eshigini ochib ichkariga kirdi. U vanna jo'mragini ochib, og'zini jo'mrakka tutib, suv icha boshladi. Aslo suvga to'ymas edi. Vanna ham asta-sekinlik bilan suvga to'la boshladi. U vannaga yotib oldi. U xuddi suv so'ragan baliqdek og'zini ochib yumardi. U suvda qolib ketdi. Oradan ancha kunlar o'tdi. Uning qo'shnilari u kishi yo'qolib qolganini sezib, militsiyaga xabar berdi. Militsiya xodimlari kelib eshikni taqillatdi, ammo hech kim chiqmadi. Ular eshikni buzib kirdi. Dahshat. U qandaydir suv maxlug'iga aylanib qolgan edi.
Salom, men ismim Oleg. Men armiyani tamomlaganimdan so'ng o'zimga ish qidira boshladim. Kunlarning birida gazetada bir e'lon ko'rdim. 13-chi maktabga ahrana kerak ekan. Eshitishimcha, bu yerga ahrana bo'lib ishga kirgan xodimlar har 3 kunda bo'shab ketar ekan. Negaligini bilmadim. Direktor bilan gaplashdim. Direktorning aytishi bo'yicha u yerda ajinalar bor deb sizdan oldingi ahranalar qo'rqib ishdan bo'shaganini xabarini berdi. Men ertasi kuni yo'q ishga keldim. Faqat mening qo'riqlash vaqtim tunda edi. Mening birinchi ish kunim. U yerda telefonimni kavlab o'tirar edim. Hamma yoq jimjit. Badaniga chiroq uchib yona boshladi. Hamda qadam tovushi eshitila boshladi. Men zal tomon chiqdim. Ammo hech narsa yo'q. Kim bor bu yerda? Deya baqirdim, ammo javob yo'q edi. Qarshimdagi xonani ochdim. Fonarimni yoqdim. Qandaydir tarix xonasi. Ammo bu yerda hech kim yo'q edi. Mana ikkinchi kun ham keldi. Ammo maktabda qandaydir hodisadan so'ng chiroq o'chib qoldi. Men qayerdan o'g'nashni bilmay, fonarimni yoqib zallarni aylanib, generator joylashgan joyini qidirar edim. Yo'lda ketar ekanman, qandaydir vahimali, qo'rqinchli ovozlar, qadamdoshlar meni qo'rqitar edi. Shu payt fonarim ham o'chib qoldi. Hamda fonarimni yoqdim. Qandaydir xonalar, eshiklar turar edi. Bir zalga ham kirib keldim. Bu zalni yurar ekanman, bu zalda ham o'sha dahshat vahima meni yana cho'chitar edi. Va nihoyat men u zalni uzoqdan ko'rganday bo'ldim. Hamda yaqiniga borib zalga kirdim. Zalda bir eshik turardi. U eshik menimcha generator joylashgan joy edi. Hamda u eshikni ochdim. Qandaydir pastga o'tganmi yoki podvalgami uzun bir zina turar edi. Va nihoyat generatorni ham topdim, lekin uni o'g'nay olmadim. Boshqa tomonga fonarimni yoqqanimda u yerda bir xona turardi, uni eshigi yo'q edi. U yerdan turli xil tovushlar kelardi. Men bu tovushlardan biroz cho'chir edim. Dahshat, bu dahshatli voqeadan so'ng men bu yerda ishlamaslikka qaror qildim, ammo boshqa ahranalarga o'xshab qo'rqoq deya nom olishni xohlamadim. U dahshatli maxluq meni 5 kun bezovta qildi. 5 kundan so'ng va nihoyat men bu maktabni tark etdim, ishdan bo'shadim. Surishtirishlarim natijasida shuni bildimki, bir boyvachcha bu maktabni bir mazlum kampirning uyining ustiga qurgan ekan. Peter ishdan charchab kelgach gazetani oldi. Gazetada bir e'longa ko'zi tushdi. Zuliklar bilan lichenia qilar ekan. U juda ham uzoqroqda ekan, ammo Peterning beli og'riyotgani sababli u bundan xursand bo'ldi. Hamda u yerga borish uchun narsalarini oldi. Peterning baxtiga hali avtobuslar ham to'xtamagan ekan. Peter avtobusga chiqdi. Hamda o'sha shifoxonaning yoniga bordi. U shifoxona panjaralari oldida turar edi. Hamda shifoxonaga nazar soldi. U yer biroz eski, hamda umuman u yerda chiroq yo'q edi. Peter bunga e'tibor bermadi, hamda ichkariga borib eshikni taqillatdi. U yerdan bir hamshira chiqdi. "Keling janob, ichkariga kiring, marhamat," deya uni olib kirib ketdi. Hamda Peter kiyimlarini alishtirib bo'lib, atrofga nazar soldi. U yerda Peterdan boshqa hech kim yo'q edi. Peter bundan biroz hayron bo'ldi. O'zi yakka, o'zi yolg'iz, hamda bitta hamshira xolos. Boshqa kravatlar biroz ag'dar to'ntar edi. Shu payt hamshira Peterning oldiga keldi. Hamda bir bonka zulik bilan keldi. "Janob, bizning zuliklarimiz juda ham ajoyib. Endi lichenyani boshlasak ham bo'ladi," deya qo'lidagi bonkani ko'rsatdi. Hamda uning ichidan bir dona zulikni oldi. Peter kiyimlarini yechdi.
hamda Peterning beliga zuliklarini qo'ya boshladi. Peter zulikni qo'ygandan so'ng biroz badani yayrab, o'zini yengil his qila boshladi. Hamda Peterning ko'zi uyquga ketdi. Yarim soat vaqtdan keyin Peter ko'zini ochdi. Dahshat. Uning belidagi zuliklar shunaqangi katta, qandaydir maxluqqa aylanib ketgan edi. Peterning qonini so'rib, ular juda ham semirib ketgan edi. Peter o'rnidan turishga harakat qilardi, ammo madori yo'q edi. Uning tepasida haligi hamshira kulib turar edi. Oradan biroz vaqt o'tdi. Peterning belidagi maxluqlar yanada katta bahaybat bo'lib ketgan edi. Peter shunaqangi ozib ketgan ediki, uning bor qonini haligi zuliklar so'rib tugatgan edi. Oradan yana biroz vaqt o'tdi. Peterning holi juda ham achinarli holatga yetib keldi. Haligi maxluqlar yanada kattalashib ketdi. Haligi ayol yanada vahimali holda kulardi. Haligi maxluqlarga qandaydir ishoralar qilardi. Hamda Peter o'sha yerda vafot etdi. Maxluqlar uni yeb bitirdi. Janoblar, sizlarga lichene yoqdimi? Aslida bu mening hikoyam emas. Lekin men buni bolaligimdan beri eshitdim. O'shandan beri shifoxonalardan qo'rqardim. Inspektor bo'lgan shifoxonaning har bir xonasini tashrif buyuruvchilar hali u yerdami yo'qmi deb tekshirish uchun har xil vaqtda kelar edi. Bilol hozirgi vaqtda 3-chi qavatda edi. U qavatda morg, ya'ni o'liklarni dafn etish yoki sovutib turish uchun tayyorlangan xona edi. Nima bo'lganda ham Bilol morg xonadan qo'rqa-qo'rqa o'tib ketdi. Shu payt unga polga eshik ishqalanib, zangor eshik tortilayotgandek tuyuldi, g'ichillagan ovozi bilan. Tabiiyki, uning vazifasi xonalarni tekshirish bo'lganligi uchun u o'sha tomonga borishga qaror qildi. U o'sha xonaning har burchagiga fonarni yoqdi. Qarasa, bir jasad bo'lishi kerak bo'lgan qutining og'zi ochiq turar edi. U uni ko'rdi va tekshirish uchun oldiga bordi. U yerda jasad yo'q edi. Shuningdek, uning bilan birga xonada hech kimsa yo'q. Bilol o'zini otish uchun ehtimol buni kimdir ochiq qoldirgan bo'lsa kerak deb o'yladi va morgning eshigini asta-sekinlik bilan yopib qo'ydi. U to'g'ridan-to'g'ri liftga yo'l oldi va birinchi qavat tugmasini bosdi. Lift eshigi yopilayotganda bir ovoz eshitildi. "Hey, kutib turing, men ham kirishim kerak." Bu kasalxona libosini kiygan bir qiz edi. Uning yoqimli yuzi va uzun sochlari unga juda ham yarashib turar edi. Bilol yarim tunda bu qizni ko'rib hayron bo'ldi va eshikni ochdi. "Rahmat sizga, janob," dedi kichkina qiz. Bilol orqaga kulib qaradi. Keyin qiz 2-chi qavat tugmasini bosdi. Bilol u qizdan kechasida u qiz nima qilayotganini so'radi. Qiz aytishicha, u faqat do'stining xonasida unutib qoldirgan narsalarini olish uchun ketayotganini aytdi. Bilol biror narsa deyishdan oldin liftga qaradi. Qarasa, u xuddi 4-chi etajga o'tib ketayotgandek tuyuldi va Bilol yana bir marotaba 1-chi qavat tugmasini bosdi. Lift yana pastga qarab yura boshladi, ammo 3-chi qavatda lift eshiklari ochildi. Bilol yo'lakda qandaydir ovoz eshitdi. Bu lift tomon tez yugurib kelayotgan odamning ovozi edi. Bilol tezda lift tugmasini bosib, eshiklarni yoping deya baqirdi. Haligi yugurib kelayotgan odam bilan lift o'rtasida 6 metrcha masofa qoldi. Haligi odam baqirar edi va lift eshiklari yopildi. Qiz sarosimaga tushgan holda Biloldan nimalar bo'layotganini tushuntirib berishini so'radi. Bu paytda Bilol qo'rqqanidan ter bilan qoplangan edi. Shu holatda Bilol o'qizga javob berdi. Uning qo'lida qizil belgi bor edi. Bu belgi faqat o'lganlarning qo'liga taqilar edi, deb javob berdi. Shu payt qizaloq ko'zlarini katta-katta ochib kuldi. Shu payt qizaloq asta-sekinlik bilan ko'ylagining yengini shimardi va Bilolga qizil belgini ko'rsatdi. Bilol bundan juda ham dahshatga tushdi. Qizaloq Bilolga biroz tikildi va unga tashlandi.
Shundan beri o'sha kasalxonaning 3-qavatida turli xil qo'rqinchli voqea va hodisalar sodir bo'la boshladi. Bundan 13 yil avval. Mening ismim Bilol. Biz Javohirning tug'ilgan kunini nishonlash uchun uning uyiga do'stlarimiz bilan birgalikda maishat qilish uchun bordik. Uning uyi baland etajli domlarning 6-chi etajida joylashgan edi. Liftga chiqib, uning uyi tomon ko'tarildik. Uning yashash qavatiga ham chiqdik. So'ngra eshigini, qo'ng'irog'ini jiringlatdik. U chiqdi. Biz unga bir blok pivani ko'rsatib, "Bugun ajoyib maishat bo'ladi" dedik. U, "Ha, ajoyib, kiraveringlar" dedi. Biz tuni bilan 4 nafar do'st butilkalarini birin-ketin bo'shatar edik. Shu payt men osmonga qarab yotganimda oynadan nur taralayotganini ko'rdim. Ba'zim juda ham esda qolarlik bo'lib o'tayotgan edi. Ajoyib, do'stlar hech qachon bunaqa yig'ilmagan edik. Men bu tushayotgan chiroq nuriga qarab, "Qaranglar, qanday ajoyib, do'stlar. Bu bizda esda qolarlik bo'ldi bu bazim" dedim. Shu payt birdaniga chiroq o'chib qoldi. "A, nimalar bo'lyapti?" Men ham "Nima bo'ldi?" deya o'rnimdan turdim, derazaga qaradim. Ne ko'z bilan ko'rayki, bu holatdan muzlab qolgan edim. Derazada qandaydir maxluq bizga qarab kulib turardi. Juda ham qo'rqinchli ovozda. Bu holatdan barchamiz shok holatiga tushib, muzlab qolgan edik. U juda ham dahshatli kulardi. Bu juda ham dahshatli holat edi. Buni tasvirlab berish juda ham qiyin. Shu payt Muzaffar butulkani oldida, "U ketyapti. Biz qochdik, bu yerdan tezda qochishimiz kerak" deya eshik tomon yugurdi. Biz ham uning orqasidan barchamiz yugurdik. Shu payt lift ishlamayotganini his qildik, so'ngra biz yugurib zinaga bordik. Zinadan pastga qaradik. Uyoq juda ham qorong'u edi. Dahshat. Zinadan pastga tushdik. So'ngra bino qorovulini baqirib chaqirdik. So'ngra u birdaniga qayoqdandir keldi. "Ana, u kelyapti. Qana bu yoqqa yuring" deya unga yo'lda bo'lgan barcha voqeani aytib berdik. Shu payt Asadbek, "Axir u bizga tashlanib qolsa-chi?" dedi. Men, "Ha, rostdan ham." Biz borib o'sha o'tirgan xonamizning oynasiga borib qaradik. Ne ko'z bilan ko'raylikki, u yerda hech nima yo'q. Shu payt bizga qorovul bir dahshatli voqeani aytib berdi. Bu yerda bir odam qandaydir la'natga uchragan, ammo buni hech kimga aytmas edik. "Bu maxluqni faqat sizlar ko'ryapsizlar" dedi. Biz orqa tomonga o'tdik. So'ngra oynaga qaradik. U eng tepadagi so'nggi etajning oynasida ichkariga qarab turar edi. So'ngra u bizni ko'rdi, hamda bizga qaradi. Bu juda ham dahshatli holat edi. Shu voqeadan so'ng do'stim bu yerdan ko'chib ketdi. Kanalimga obuna bo'ling. Sizlar uchun yanada dahshatli va qo'rqinchli animatsion hikoyalarni chiqarishda davom etamiz. Mening ismim Bilol. Men pitsa pishiruvchi katta bir korxonada pitsa tashuvchi, ya'ni dostavkachi bo'lib ishlar edim. U yerda ishlarim juda ham ajoyib edi. Menga juda ham ishim yoqardi. Ammo ba'zida bo'ladigan kattalar tomonidan o'tkazilgan ta'ziqlar meni asabimni buzib, g'amgin holga tushirib qo'yar edi. Ishlarim juda ham yaxshi ketar edi. Menga qo'ng'iroq qilishardi, men zakazni olib, buyurtmachiga buyurtmasini olib borib berar edim. Kunlarning birida telefon jiringladi. Borib go'shakni ko'tardim. "Alo, janob, pitsaxona eshitadi. Sizning istagan turingizda pitsalar bor." "Alo, janob, gapiring." "Alo." Hech kim gapirmadi. Hayron bo'lib, go'shakni joyiga qo'yib qo'ydim. Endi ketayotganimda telefon yana jiringladi. "Eh. Yana o'sha raqam. Alo, janob, gapiring, iltimos. Bizning ishlarimiz juda ham ko'p."
Salom bolakay, bu shahardagi eng ajoyib pitsalar, to'g'rimi? Men birozdan so'ng telefon qilib, manzilni aytib yuboraman. Deya go'shakni qo'yib qo'ydi. G'alati raqam. 8900. Eslab qolaman. Bu yana birozdan so'ng qo'ng'iroq qildi. Men go'shakni ko'tardim. U manzilni tezda aytdi. Men zo'r g'alatdan yozib ulgurib qoldim. U yana go'shakni qo'yib qo'ydi. Hammayli. Mashinaga o'tirib, buyurtmachining zakasini olib, manzilga bordim. Mashinadan tushdim, uyga qaradim. Dahshat, qanaqa uy bu? Uyning barcha oynaklari taxta bilan dambalanib tashlangan edi. Juda ham g'alati uy. Butun bir atrofda bir dona uy. Men pitsani olib, uy tomonga asta-sekin yura boshladim. Borib eshik qo'ng'irog'ini jiringlatdim. Qani endi tezroq chiqsa, buyurtmasini olib kirib ketsa. Mendan ter oqib ketardi. Men qandaydir qo'rqardim. So'ngra eshikni taqillatdim. Shu payt uyning eshigi birozgina qiya ochildi. Uyning egasi u yerdan menga mo'ralardi. Ha. Ha, salom janob, buyurtmangiz yetib keldi. U menga diqqat bilan qarab turardi. Uning ko'rinishi juda ham qo'rqinchli edi. Men terlab ketgandim, shunaqangi qo'rqardim. Buyurtmasini berdim, u qo'limdan oldi. Janob, hisobni to'lasangiz, men ketishim kerak. Ha, albatta beraman hisobni. Ha, rahmat, faqat tezroq, iltimos. Men juda ham shoshilyapman. U shu payt yuzidagi niqobni ochdi. Dahshat. Uning yuzi chandiqqa to'la edi. Bu odamni ko'rib men joyimda qotib qoldim. Nima qilishni ham bilmadim. Juda ham dahshat. Uzr janob, men ketishim kerak, deya orqaga o'girildim. So'ngra asta-sekinlik bilan mashina tomonga qarab yo'l oldim. U baland ovozda shu payt qichqirib yubordi hamda eshikni yopdi. Dahshat. Nima bo'ldi? Men juda ham qo'rqib ketdim. Hamda yugurib borib mashinamga o'tirdim. Bor kuchim bilan gazni bosib ketdim. Ishxonaga qaytib bordim. Yana o'sha raqam qo'ng'iroq qilardi. 8900. Alo, eshitaman. Ha, bolakay, biz albatta ko'rishamiz. La'nati, yana uni qochirib yubordim. Odam go'shidan ajoyib pitsa tayyorlar edim. Ah. Kanalimizga obuna bo'ling. Sizlar uchun yanada ajoyib animatsion multik hikoyalarni taqdim etamiz. Kichkinagina bir shaharchada bir qariya to'shakka mixlanib qolgan edi. U kasalligi tufayli anchagina ozib, to'zib, birozgina qo'rqinchli ahvolga kelib qolgan edi. Qariyaning betubor farzandlari tufayli uning singlisi o'zining uyiga olib kelib olgan edi. Uning kichkina qizalog'i bor edi. Singlisi 3-4 kunga bir yerga safarga ketdi va qizi qariyaga qarab turish uchun qoldi. Qariyaning chap qo'li bint bilan o'ralgan edi. Chunki uning kesilgan joyi ancha-munchaga bitmas edi. Singlisi qizaloqqa bintni tezda-tezda alishtirib turishni buyurgan edi. Qiz ovqatini hamma yog'ini vaqtida qilar edi, ammo bintni alishtirish esidan chiqib qolar edi. Qariya tunu kun shiftga termulib yotar edi. Qo'li og'rigani sababli ancha-muncha ingrab qo'lini qimirlatib qo'yar edi. Qizaloq qariyaning tuyagini bo'shatgani tashqariga chiqib ketdi. So'ngra qariyaning qo'li qandaydir jirkanch qonay boshladi. Qariya og'rig'idan ingrar edi. Uning qo'li qorayib keta boshladi. Bint juda ham qo'rqinchli ahvolga kelib qolgan edi. Shu payt qizaloq xonaga kirib qoldi. Qo'lini ko'rib, dahshat, nega alishtirish esimdan chiqib qopti, deya u afsuslana boshladi. Qariya og'riqqa arang chidar edi. U ingrab zo'r g'alatdan haligi qiz tomonga qarab oldi. Hamda qo'lini ko'rib qoldi. Qo'lidan u ham, o'zi ham qo'rqib ketdi. Haligi qiz tashqariga qarab yugurdi. Eshikni yopib chiqib ketdi. Qariya esa qorong'ulikda qoldi. Xona qorong'uligi sababidan qariyaning ko'z ilinib uyquga ketdi.
Shu payt xonaga qizaloq kirib keldi. Hamda uxlaganidan foydalanib qo'lidagi bintni yecha boshladi. Qizaloq bintni yechar ekan, bint ostidagi qo'lni ko'rib dahshatga tushdi. Qo'li juda ham jirkanch, xuddi zombilarning qo'li kabi yara, qon, xullas dahshatli bo'lib ketgan. Qariya ko'zini ochdi. O'zining qo'lini ko'rib o'zi dahshatga tushdi. Qizaloq asta-sekinlik bilan xonadan chiqib, tashqaridagi bintni olib xonaga kirdi. Qizaloq qariyaning bu ahvolini ko'rib juda ham dahshatga tushdi. Qariya xuddi o'sha zombi kabi qo'li bilan o'z-o'zini bo'g'ib o'ldirgan edi. Bilol o'rmon ichidagi yo'lakchadan ketayotgan edi. U yerdan biroz cho'chirdi, chunki tungi soat 12 lar atrofi edi. Yo'lda kelayotganda bir bolakay vahima bilan uni to'xtatdi. U bola yugurib kelganicha aynagini taqillatib, "Meni qutqaring, iltimos, meni qutqaring, iltimos" deya baqira boshladi. Bilol u bolani mashinaga chiqardi. Hamda nima bo'ldi deb so'radi. Bola u tomonda meni kimdir o'ldirmoqchi bo'lib quvlab keldi dedi. U mashina oynasidan qaraganida qandaydir inson nayzami shunga o'xshagan narsa ushlab turgan edi. Buni ko'rib Bilol ham cho'chib ketdi hamda bor kuchi bilan gazni bosdi. Haligi qandaydir qotil kimsa ortda qolib ketdi. Yo'l bo'yi Bilol bu bola bilan gaplashib ketdi. Ammo nimadir sirli tuyulardi. U bola o'zini ismini ham kimligini ham qayerdan kelganini ham aytmas edi. Hoy bolakay, qayoqqa yuray? Aka, tunnelga yuring iltimos. Uyim o'sha tomonda dedi. Bilol tunnelga nazar soldi. U yer juda ham isqirt edi. Qanaydir karobka, qutular, shunaqa narsalar yerda yotar edi. Shu tariqa ular tunnelda yurdi. Bilol boladan bu tomonlarda uying nima qiladi bolakay dedi. Oyim shu tomonda yashaydi dedi. Yo'lda ketar ekan Bilol biroz cho'chirdi chunki u yer juda ham qorong'i edi. Ular tobora tunnelning ichkarisiga kirib ketdi. Shu payt bolakay, "Aka, uyimga yaqinlashib qoldik" dedi Bilol. "Ha, qanday qilib tunnel ichidamisan uying?" Gapini tugatmasdan oyna chetidan dahshatli minglab ko'zlar ko'rina boshladi. Bilol juda qo'rqdi. Mashinaning oldi tomonida ham. Shu payt orqa o'rindiqdan yo'g'on ovoz keldi. "Akajon, uyimga yetib keldik." Shu tariqa Bilol tunnel afsonasiga sherik bo'ldi. Mening uyim qishloqdagi bir shinamgina ajoyib joyda joylashgan edi. U yer menga juda ham yoqar edi, chunki u joy menga buvamdan meros bo'lib qolgan edi. Mening ishxonam u yerdan ancha uzoqda joylashgan edi. Men yo'lda kelguncha ancha yo'l yurib qo'yar edim. Kunlarning birida ishdan qaytayotganimda ne ko'z bilan ko'rayki, derazalarim ochiq turgan ekan. Men bundan ozgina hayron qoldim. Biroz havo aynigan edi. Uyimga ham kirdim. Chiroqlarni yoqdim. Uxlamoqchi bo'lib joyimga ham yotdim. Shu payt qandaydir tovushdan uyg'onib ketdim. Bu tovush tashqaridan kelar edi. Biroz cho'chidim. Hamda derazadan qaradim. Ne ko'z bilan ko'rayki, tashqarida bir juda ham dahshatli xuni, betlari qon, shunaqangi dahshatli ayol menga qarab kulib turardi. Men juda ham qo'rqdim. Bu kulgi tovushi shunaqangi baland ediki, meni juda ham qo'rqitardi. U menga tikilib turardi. Uning sochlari shamolda xilpirar edi. U juda ham dahshatli edi. Men buni sizlarga aytib bera olmayman. Men qo'rqqanimdan devor tomonga o'tib teskari bo'lib turib oldim. Asta-sekinlik bilan u men tomonga kelardi. Kulgi tovushi menga yanada yaqinlashardi. So'ngra u tovush to'xtab qoldi. Men hayratda qoldim. Shu payt tovush eshik tagida eshitila boshladi. Qadam tovushi eshitildi. So'ngra qadam tovushi yanada tezlashib ketdi. Shunda sekin to'xtadi.
Hamda eshikni ochmoqchi bo'ldi. Ruchkani qimillata boshladi. Men qo'rqqanimdan eshik tomon yugurdim. Hamda eshikni mahkam ushlab oldim. U eshikni ochishga urinar edi. So'ngra eshik tirqichidan dovush kela boshladi. "Bolam, eshigingni och, meni uyingga kirgiz", deya dovush keldi. Men tirqichdan asta-sekinlik bilan qarar edim, ammo hech kim yo'q edi. Bu dahshatli voqeadan so'ng u ayol haqida ma'lumotlarni surishtira boshladim. U bizning to'rimizdagi uyda 2 yil yashagan ekan, ammo u ayolni o'ldirishgan ekan. Bolalarini ham esa qiynab o'ldirgan ekan. U ayolning ruhi shu yerda kulib, kimning ko'ziga ko'rinsa, u juda ham dahshatli holatda kulgan holda ko'rinar ekan. Bu hodisadan so'ng men uyimni sotib, bu yerdan ko'chib ketdim.